assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi 20 mavzumiz Jahon xo'jaligida rivojlangan mamlakatlar iqtisodiyoti deb nomlanadi. Rejamiz savollari quyidagilardan iborat. Birinchisi, Jahon xo'jaligida rivojlangan mamlakatlarning rivojlanish tarixi. G'arbiy Yevropa davlatlarining jahon xo'jaligidagi o'rni ikkinchi savolimiz. Uchinchisi, Yaponiya iqtisodiyoti. To'rtinchisi, AQSh iqtisodiyoti rivojlanishining asosiy xususiyatlari deb nomlanadi. 20-21 asrlar busag'asida jahon xo'jaligida rivojlangan mamlakatlarning tutgan o'rni juda katta bo'lib, bunday guruhga kiruvchi davlatlar asosan Yevropa qit'asi va Shimoliy Amerika materigida joylashgandir. Ma'lumki, rivojlangan katta 7lik davlatlar hozirgi kunda ushbu davlatlar guruhida Rossiya Federatsiyasining qo'shilishi bilan katta 8lik davlatlar degan so'zlar ham jahon iqtisodiyotida ishlatilmoqda. Mana bu sanksiyalar natijasida, demak, 8talikdan katta 8talikdan Rossiyani, demak, Rossiya Federatsiyasini olib tashlanish holatlari kuzatildi. Xullas, iqtisodiyotni rivojlanishi asosan tabiiy resurslardan qanday foydalanishlik darajasi va shuningdek uzoq yillarga mo'ljallangan zamonaviy ilmiy texnikaviy taraqqiyotdagi o'zgarishlarga bog'liqdir. Shuning uchun ham mamlakatlar iqtisodiyotida tabiiy resurslardan tejamli foydalaniladi. Ishlab chiqarishda esa energetika quvvati pasayishiga yo'l qo'yilmaydi. Masalan, AQSh ishlab chiqarishda asosan kam xarajat qilish evaziga yalpi ishlab chiqarilayotgan mahsulot, demak, masalan, 1990-1990 yillar davomida 8-9 barobarga, qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarishda 4-5 barobarga ortgan edi. Hozirgi kunda rivojlangan mamlakatlarda sanoat tarmoqlarini rivojlanishi qanchalik yuqori bo'lmasin, narx-navoni ko'tarilishi ushbu davlatlarda yuqoriligicha qolmoqda. Bu holat albatta xizmat ko'rsatish sohalari va shuningdek ilmiy texnikaviy inqilobga, demak, asoslangan yangi tarmoqli sanoat korxonalarini vujudga kelishi bilan bog'liqdir. G'arbiy Yevropa 24 mamlakatni qamrab oladi va mamlakatlarni hududining kattaligi jihatidan quyidagi 4 guruhga ajratish mumkin. Yirik mamlakatlarga Buyuk Britaniya, Germaniya, Fransiya, Ispaniya, Italiya, Shvetsiya, Finlandiya va Norvegiya. O'rta mamlakatlar Islandiya, Gretsiya, Portugaliya, Irlandiya va Avstriya. Kichik mamlakatlar Daniya, Belgiya, Niderlandiya, Shvetsiya. Juda kichik mamlakatlar esa qo'g'irchoq mamlakatlar Luksemburg, Liechtenstein, Malta, Andorra, San Marino, Monako, Vatikanlarni olish mumkin. Yevropa iqtisodiyotining global raqobatbardoshligini ta'minlab beruvchi tarmoqlar an'anaviy tarmoqlarga avtomobilsozlik, aviatsiya sanoati, tekstil sanoati kiradi. Demak, avtomobilsozlik Germaniya, Fransiyada zo'r rivojlangan. Aviatsiya Buyuk Britaniya, Germaniya, Fransiyada zo'r rivojlangan va tekstil sanoati Italiya, Fransiyada yaxshi rivojlangan. Yangi tarmoqlar esa dasturiy ta'minot. Germaniya, Belgiya, Gollandiyada juda yaxshi rivojlangan. Raqamli televideniye Fransiya va Germaniyada, mobil aloqa Shvetsiya, Finlandiya, Buyuk Britaniyada. Yevropa ittifoqining kengayish bosqichlari. Agar taqdimot bizdagi slaydga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, demak, sanalar berilgan, chap tomonda, o'ng tomonda mamlakatlar va sonlari berilgan. Maastricht shartnomasi mezonlari davlat byudjeti kamolmati yalpi ichki mahsulotga nisbatan 3% oshmasligi kerak bo'lib, demak, davlat tashqi qarzi yalpi ichki mahsulotga nisbatan 60% oshmasligi, xullas, shartnoma mezonlari, demak, slaydda ko'rsatib kendagidek belgilab olingan. Yevropa ittifoqida integratsiyasining bosqichlari, demakki, sanasi, huquqiy asosi, maqsadi, a'zolik mamlakatlari bilan quyidagi shaklda jadvalda aniq ravishda ko'rsatib berilgan. Yevropa ittifoqi mamlakatlarining qisqa nomlarini oladigan bo'lsak, slaydda ko'rilgan, masalan, Belgiya, Estoniya, Irlandiya, Gretsiya, qarang, hammasining qisqartma otlari
chiroyliqilik ko'rsatib berilgan. Yevropa Ittifoqi 28 mamlakatlar aholisi. Demakki, quyidagi slaydda ko'rsatib berilgan. Ya'ni, masalan, Fransiyada qancha? Nechi million? Belgiyada nechi million, masalan? Italiyada nechi million? Hammasi chiroyli qilib ko'rsatib berilgan. Aholining kutilayotgan umr davomiyligi 2016 yildagi, demak, ularni Yevropa 28-talikda 28-talik davlatda, demak, 80.6 o'rtacha yosh deb belgilab olingan. Yalpi ichki mahsulotni o'sish sur'atlari 2001-2017 yilda tendensiyasiga nazar tashlaydigan bo'lsak, demak, quyidagi shaklda pasayish va ko'tarilish tendensiyalari berilgan. Demak, Yevropa Ittifoqi 28 mamlakatlarda iqtisodiyotning tarmoq tarkibi qishloq xo'jaligi, o'rmonchilik va baliqchilik, qarang, xizmatlar sohasini yalpi ichki mahsulotga nisbatan foizini oladigan bo'lsak, demak, juda katta qismni tashkil qiladi. Biz o'tgan darslarda xizmatlar to'g'risida to'xtalib o'tganimizda, demak, yalpi ichki mahsulotda qanchalik xizmat ko'rsatish sferasini oshganligi mamlakatning farovonligidan, mamlakat aholisining farovonligidan dalolat beradi degandik. Chunki birlamchi ehtiyojlar to'yingach, ikkilamchi ehtiyojlarga talab orta boshlaydi. Demak, keyingi slaydlarimizga o'tadigan bo'lsak, biz bu, demakki, faqat Yevropa Ittifoqi, Amerika Ittifoqi, Amerika iqtisodiyoti, Yaponiya iqtisodiyotlariga to'xtalib o'tish imkoniyatiga egamiz. Hurmatli talabalar, slayd ma'lumotlarida juda keng ma'lumot materiallar berilgan. Siz bemalol vaqtdan unumli foydalanib, o'rganib chiqishingiz mumkin, albatta, ma'ruza matnlari bilan moslashishda. Yaponiya Tinch okeanining Sharqiy Osiyo sohillariga yaqin 6800 ta orollardan iborat bo'lib, umumiy maydon 378 000 kvadrat kilometr tashkil etadi. Yaponiya hududining 99% to'rtta yirik orol: Hokkaido, Honsyu, Sikoku va Kyushuga to'g'ri keladi. Demakki, asosan global iqtisodiy tizimdagi o'rni quyidagi dinamika, ya'ni jahon yalpi ichki mahsulotdagi o'rni va jahon eksportdagi ulushi bilan ahamiyatlidir chap tomonda. Demak, o'ng tomonda jahondagi o'rni ko'rsatkichlari bilan berib borilgan. Yaponiya iqtisodiy rivojlanish modeliga xos belgilar davlatni tovarlar va xizmatlar ishlab chiqarish, savdo va investitsiya sohasidagi ulushini pastligi, davlatni tadbirkorlik faoliyatidan rag'batlantirish, iqtisodiyotda tarkibiy o'zgarishlarni amalga oshirishda faol ishtiroki, mehnat bozorida firmalar darajasiga bir martalik mehnat shartnomalari, masalan, firma pasternalizmini va bir umr yollab ishlash tizimi mavjudligi, firmalar va davlatni ishchi kuchi malakasini oshirish, ishchilarni ishlab chiqarishga, boshqarishga jalb etishga alohida e'tibor qaratilishi, moliya sanoat guruhlarini kreditsularga asoslanishi, masalan, Mitsubishi, Mitsui, Sumitomo, Daiichi, Kangin, Fuji va hokazo, juda ko'p nimalar bor. Mana, hurmatli talabalar, mana shu o'rinda men bir narsani e'tiborlaringizga havola etmoqchiman yoki bo'lmasa eslatib o'tmoqchiman. Katta-katta nima konglomeratlar, masalan, sanoat moliya guruhlar, konglomeratlar deb ataladi. Bular, masalan, Yaponiyada shu oilaviy biznesga asoslangan katta konglomeratlar keiritsular deb ataladi. A Koreyada, Janubiy Koreyada esa chibollar deb ataladi. Demak, bizga xos qanaqadir
Adama yarat bolgen. Ha mana. Demek ki keri su va bu etkimizi Cenubi Koreyede çi bu. Kere su bitti kampanya gete işli yok. Onun bir kısmı sanal uç firmalar, filiallar ve yetkazı bir uçların korporatif su ok sanalar. Jadval siz bir kator malumatlarına ege buluşingiz mümkün. Çünkü vaxtımız çigaralanganlık sebeple biz kısaca toktalıp uçuşumuzga doğru geladı. Demek afzallikleri, kamçilikleri, demek ki Yaponiya aholisi piramidası va hokazo juda ko'p ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. AQShga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, quyidagi slaydda makroiqtisodiy ko'rsatkichlari berilgan. Demak, yalpi ichki mahsulotni o'zgarish dinamikasi ko'rsatib berilgan. Bu yerda ham jon boshiga va yalpi ichki mahsulotda o'zgarishi foizda berib o'tilgan. Demak, AQSh va Xitoyning jahon yalpi ichki mahsulotdagi ulushi ham alohida to'xtalib qarang, nima Jahon banki ma'lumotlariga ko'ra, demak, dinamika ko'rsatib o'tilgan. Hurmatli talabalar, slayd, umuman taqdimot materiali, ma'ruza matnlari, amaliy mashg'ulotlar va hokazo hamma ma'lumotlar Moodle platformasida berilgan. Chuqur o'qib o'rganish uchun imkoniyat yetarli. Vaqtimiz chegaralanganligi uchun biz qisqacha to'xtalib o'tishga majburmiz. Demak, Xitoy Amerika makroiqtisodiy ko'rsatkichlarini qaraydigan bo'lsak, 19 yilgacha demak yalpi ichki mahsulot 3%, demak 19 yilda sanoat ishlab chiqarishi, sof kapital quyilmalari, inflyatsiya, ishsizlik hammasini ko'rsatkichlari demak foizlarda berib o'tilgan. Tramp iqtisodiy islohotlarining xususiyatlari va Amerika tashqi tovarlar savdosi balansi, bular hammasi imkon qadar sizga ma'lumot tariqasida berib o'tilyapti. Respublikada AQSh investorlari ishtirok, masalan, O'zbekiston va AQShni tashqi savdo aylanmasi, albatta bu 17 yil nimasi bilan berilgan. Quyidagi slaydda aks ettirilgan. Respublikada AQSh investorlari ishtirokida tashkil etilgan 300 dan ortiq korxona, jumladan 200 dan ortiq qo'shma korxonalar va 100 ga yaqin to'liq AQSh sarmoyasiga asoslangan korxonalar faoliyat ko'rsatmoqda. Mazkur korxonalar faoliyati sanoatning tog'kon, kimyo, yengil sanoat, oziq-ovqat va mashinasozlik kabi sohalar qamrab oladi. Sol tariqasida General Motors, Case Corporation, Coca-Cola, Baker Hughes, Dunavant, Procter & Gamble va h.k. yirik kompaniyalarni keltirish mumkin. Hurmatli talabalar, bugungi mavzumiz qisqacha mazmuni shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.